Gaplashish kerak. Onasini ham shunaqa ko'p kuttirasanlarmi sanlar? Manga qara, man Malikadan kelmayapman. Malika mana buni orqasida. Yo'q, Malikadan kelmayapman deyapman, boshqa joydan kelyapman. Ma narxlar bunaqa. Ey, basharangni qiyshaytiryapsan menga. Shunaqa gaplashish kerak sanlar bilan, a? Аккуратно gaplashish kerak. 98 ham. Ha. Аккуратно gaplashishga arzimaysan san. Savol beraman. Bo'lsa, telefoningni qimmatroq olaman. Bo'ladimi? Gapir. Гостиница dan chiqyapsan? Ничего. Yo, o'zi гостиница dan Да. chiqyapsan? Ha, bo'ldi, shuni so'ramoqchi edim. Nima qilibdi гостиница dan chiqsam? Yo, просто- Yashaymanman. Yo, просто bu yerdagilarni Bitta narxlar нужда da telefonda. Ko'pi нужда da sotadi-da, ko'p kelganman-da o'shanga. Ha, chiqadi. Narxlar telefondan. Oy. Ne, man gapirayotganimda og'zimga uryapsan, menga qara. Bundoq farosat, bundoq estetika, tekki, bunaqa narsalar yo'qmi? Yo'q. Nechi pul bu? Bo'ladigani. Yo, bo'ladigani. 1 ming 50. Yo, man egasi bilan so'ramayapman narxini. Telefonni o'zini narxini so'rayapman. Havodaman, 1 ming 50 Yo, deyapman. Miyamda faqat miya bor. Nechi pul реальный bo'ladigani? Man pul sanayman, ketaman. 1 ming 50 deyapman. Basharing ham yoqmayapti, реальный. Ketibsan. Bunaqa 950 beraman. Nima? 950. San telefon olsam bilyapsanmi? Hop, egasi bilan qo'shib 1000 olaman, bo'ladimi? San miyangga manimcha qon yetib bormayapti. Yo, qarang. Unda urib yuboraymi?